Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun 18-noyabr sanasi O'zbekiston qora bozorida dollar va rubl kurslarining olinishi va sotilishi bo'yicha ma'lumotlar berib o'tamiz. Unga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1,230,000 so'm, sotsangiz 1,225,000 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi olsangiz 140,000 so'm, sotsangiz 130,000 so'm. Qozoq 1000 tangasi olsangiz 26,000 so'm, sotsangiz 25,000 so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyat bozorlaridagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.